Xo'p, assalomu alaykum jigarlar. Mana Andijon mashina bozoridan inshaalloh boshladik. Lasetti'larni, Lasetti so'raganlar bor edi. Lasetti jentra qilib aralashtirib, puralashtirib, ekanini anjancha qilib siyomga qilib beraman. Kam gapiramiz har doimgidek, bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab tursanglar inshaalloh biz xizmatda. Boshlaymiz. Bu Lasetti'lar kimdan? Akalar sizlardanmi? Yili qanaqa buni? 2008. 2008 bu jentra Lasetti qilinganmi? Oldi faralar qo'yilgani? Lasetti jentra qilingan, Dubaysiga variant. Lasetti jentra qilingan, Dubaysiga qilib qo'yibdi avtomatda. Qancha yurdi bu uka? 500 ming atrofida yurib qo'ygan aka. 500 ming atrofida yurgan. Xo'p, motor xadovoylar qanaqa, nima deyapti? Kiraskachi? Tomni past sachilgan. Tomni past sachilgan. Benzin gazga yuradimi? Yuradi. Nechmi so'rayapsizlar? 7000 dan jini o'tib beramiz. 7000 shtirga tushib beradigan xonasi bor. Yarim puli borlargacha variantga. Variantga. Faqat naq pulga. Nomeringiz aytingchi? 91lik. 91lik. 022. 022. 2272. Do'stlar, Lasetti jentra qilingan, mana ko'rib turibsizlar. 8 dediz-a? 2008. Xo'p. Gaz benzinga yurar ekan mashinamiz avtomatda. Ichki holatlarini ko'rib borasizlar mana. Hozir bitta orqasini ham ochib ko'rsatib qo'yaman. Gaz balonlarimiz joyida turibdi. Xo'p, zapasga kulish, dam kirat, hamma yo'g'i bor. Savdoingiz bersin aka. Qodirovda aka YouTube'da. Bu nima bo'lyapti? Savdo bo'lyaptimi? Akalar, bu savdo bo'lmayapti, mabodo. Assalomu alaykum. Nech pulga bo'lib ketdi yili necha bilib qo'ya o'zimga? 19. 19 siz sotyapsizmi? Beryapsizmi aka? Pul? Nech pul berasiz aka? Hali bermaydi. Qulog'imga aytib qo'ying. Pulni qaytadigan. Nech pul aytyapsiz? 3700 aytyapsizlar. Banki bormi? Banki bor. Batafsil tanishatuvdi. 3700 bo'lsa kami bor, gaplashasizlar, hali kelishib bankini nima qilib kelib qolsa olasiz. Gap yo'q, savdolarni bersin. Xo'p, davom etamiz og'alar. Oy, da turib terib-terib olib ketaveramiz. Jentra Lasetti bu siyonkalarga to'lga Jentra Lasetti'larni qo'yamiz. Chunki aralashtirib olsang ham botka bo'lib ketyapti. Alohida alohida qilib terib olishga harakat qilamiz. Sizdanmi aka? Ma'lumot bersak bo'ladimi? Yili nechchi? 9. 2009-yilgi Jentra 1.8. Aka, ABS'lar joyida turibdi. Kiraskaga bormi, yo'qmi? Kiraskaga mashina kirib bo'ldi. Mashinada bor, qo'ygan joyi top-toza. Benzin gazga yuradi. Qancha yurib tashladi aka bu? 600 ming yurdi. 600 ming yurdi. Yurdi. Motorda hadovoy qanaqa? Qo'yganmiz. Qilingan-a? Qilingan hadovoylar. Nech pul so'rayapsiz aka bunga? 6000 so'rayapsiz. 6000 shtirga tushib berasizmi? Albatta. 3000 puli bor-da aka. Olmoqchi 1-2 oyga. Qo'y beradigan onasi bormi yo faqat naq pulga shtirgami? Bizga mashina olishimiz kerak, endi. Shtir bersin, yo'lida qilib bering, ha? Nomeringiz berinchi aka? 33lik. 33lik. 441. 441. 0117. 0117. Bir qator mashinani ko'rsatib qo'yaman. Ana shu o'ng taraf kirilovda kiraskaga bor deyapti. Qo'ygan joyi top-toza ekan do'stlar. Ichki holatlari mana. Ko'ra olasizlar, linolem. Polik, chixol, bar, torpedalar joyida. Aka, orqa kulish bilan ochiladimi? Orqa yo'q. O, uzib qo'ygan ekan shekillida. Bitta 100 talik gaz balon. 100 talik gaz balon, metan. 5-inchi pokoleniya. 5-inchi pokoleniya ham chiqib ketdimi? Xo'p, gaz balon. Manaqa narsani ko'pchilik qo'ymaydi. Mana triugonli edi. Ko'pchilikda yo'q mashina narsa rasa kerak odamlar. Baklashga qo'yib qo'yasizlar mashina o'rniga, lekin hali o'zingizlarni, joningizlarni xavfga qo'yib qo'yasizlarda. Xo'p, zapas gazini bitta ko'rib qo'ya onasini emsin mana zapasga. Yuryapsizmi? Biroz hamma yo'q turibdi. Dehqonchilikmi? Yo'q, dehqonda. O'zbekiston vaqtni e'tiborga olasizlar, yoshi kattaroq Otaxon. Ota, savdoingiz bersin. Telefon qo'yguncha sotib oling. Xo'p, davom etamiz. Bu yerda yana bitta Jentra turibdi. Lasetti yanirog'i 2012-yil. Ma'lumot berib qo'ysam bo'ladimi? 2012-yil 425 ming yuribdi. Ikkinchi pozitsiya 10% kiraskaga benzin, metan yuradi. Mashina nomer sizningimi?
Nomerni shunday screenshot qilasizlar. Xo'p, 10% kraska deyapsiz. Gaz, benzin yuradi. Xo'p. Motorda xadovoyda nima gap? Motor rasxoti yo'q, xadovoy zo'r. Motor rasxoti yo'q, xadovoylari zo'r. Nechmi so'rayapsiz? 6.5. 6.5 ming kami bor. Ishtirga tushib berasiz. Ozmoz. Mana motorlarni ko'rsatib qo'ysak bo'ladimi orqalar bitta. Xo'p, o'g'lar. Qani buni tili. Xo'p, ko'raverasizlar mana do'stlar. 1.8 motor. ABS. Konsenerlargacha turibdi joyida. Lasetti so'raganlar uchun alohida bo'lyapti syomkamiz. Gaz balon, damgrad, pollarni ham shunga qilib qo'ygan ekan. Har holda. Xo'p, yoqib qolsam ham bog'doga aloqaga chiqaverasizlar. Orqani ham bitta ko'rsatib qo'yaman. Aka, sog'ingiz bersin ha. Sog' bo'lasiz. Xo'p, aka, bu sizdanmi? Qo'shib qo'ysam bo'ladimi? Pulidan boshlab yubordim, bo'lib kelsin. Nech pul deyapsiz? 9000 kami bor. Yilichi aka. 2013 Lasetti Gentra qilinganda, bu ham 1.8 lyuks konsener. Gaz benzin yuryaptimi aka? Kraska qancha? Orqa eshikda chicha petnosi bor. Qolgan joyi top toza aka. Yarim puli borga beramizmi bir ikki joyga? Kelishiladi aka. Variant barter yo'qdir. Yo'q, barter yo'q. Nomeringizni ayting, keyin mashinani ko'rsatib qo'yay aylantirib. Nomeringizni aytib oling bova. Telefon nomeringizni aytib qo'ying ota. Telefonu? Ha. 97lik. 810 2030 O'zbekiston vaqtini e'tiborga olasizlar. Yoshi katta. Otaxon 1.8 aka, konsenerlar ishlayapti? Hamma yo'q ishlayapti, chiki. Kraskasi orqa tarafda ozgina petnosi bor deb aytib o'tdi. Aka, orqani bosib qo'yingda. Xo'p. Gaz balonlar joyida turibdi mana. Damkirat. Zapaska hamma yo'g'i bor. Aka, savdolarni bersin ha. Xo'p, davom etamiz. Izlab olaveramiz. O'yda ikkita turibdi yana. Ko'rsatib qo'yaman Lasetti'larni. Bu yerda yana bitta turibdi. 505 807. Bor egasi yo'qmi? Savdo bo'lyapti. Yili nechchi? Pishirib qo'yamiz savdoni hozir. 10? 13 13. 13 nechchi pul berdinglar aka? 6750. Ishtirganmi? 2013 yilgi Lasetti do'stlar, 6750 beribdi. Qo'shing aka deb turibdi-ku, ozgina qo'shadigan xonasi bor shekilli menimcha. Ozgina qo'ssa berib yuboradi menimcha. Ma'lumot berib qo'ysak bo'ladimi? Xo'p. 12 aka, 220 yurgan. Krediti bormi? Bitta tushuntirib qo'yamaysizmi shuni? 2200 bersa qolganini to'lab yuboradi. 4700 dollar. 2200 bersa qolganini to'lab yuboradi. 4700. 59 million 60 million atrofida krediti bor. Qiymatda to'langan 4 million 300 mingdan tushib boraveradi. U zinapaya bo'lishib ketadimi aka bir xildan? 1 million 200 mingga to'xtaydi. Xo'p, qiziqqanlarga nomer bormi, yo'qmi? Ho, ancha edi. Kamini tushuntirib qo'yasizlar. Yaxshi ko'rinmayapti-da aka. 91lik 499 81 15 ko'rdinglar mana. Qiziqqanlar bo'lsa mobodoga. Aka, tushunmay qolgan xonasini tushuntirib ko'rasizlar a? Bunimiz aka 1.8 lyuks konsener a? Kraskasi bormi, yo'qmi? Bor, 20-30% kraskasi bor deb aytib o'tyapti do'stlar. Bir qator buni ham motorlarni ko'rsatib qo'yaman. Ko'raverasizlar mana. Mobodo qiziqib qolsanglar shuni aloqaga chiqib olaverasizlar akaga. Qilib beradi. Savdolarni bersin aka. Xo'p, bo'ldi, yana bitta turibdi. Lasetti. Uni ham qo'shib tashlaymiz shunda. Sizdan emasmi aka? Savdosi bo'lmadimi ekan buni? Lasetti kimdan, sizlardanmi? Ma'lumot berib qo'ysak bo'ladimi aka? Yili qanaqa aka? 2010 yilgi Lasetti. Konsenerlar ishlayaptimi aka? Ishlaydi. Bes konsener, hamma yo'q ishlaydi deb aytib o'tyapti. Kraska qanaqa aka? 2-3 joyda bor. 2-3 joyda petnosi bor. Yurgani qancha aka buni? Yurgani 5-400 ming yurgan, matolar qilingan.
400 000 500 000 2 on ortasida. Gaz benzin yürüyor da ki. Xo'p, aka bunu motorda hadovda ishi yo'qmi? Yo'q. Nechmi so'rayapsiz aka? 6 dan ozgina tushib beraman. 6000 dollar aytilyapti. Shtirib puli bo'lsa, tushib bera olasiz muomlasiga qarab. Varianti yo'q, mabodo barteri yo'qmi? Faqat naqd puliga. Dehqonchilikmi aka? Yo'q, men tirichilik qilganman. Tirichilik qilgansiz. Nomeringizni qo'yib qo'yaymi aka? 95lik. 95lik 213 313 0445. 0445. Biz besh ta vaqtni e'tibor yo'llasizlar aka, savdingizni bersin. Bir qator mashinani aylantirib ko'rsatib qo'yaman. Ikkita joyida, ikkita uchta joyida petnosi bor deyapti. Ko'raverasizlar, shokolad marmelad devorda akamiz ichki holatlari mana. Yo'q bo'lsa mabodo aloqaga chiqaverasizlar. Qodirov tv aka YouTube'da. Bo kimdan sizdanmasmi? Buchi. Yili qanaqa ekan buni aka? 11 11-chi yilgi. Monitorlarni qo'yib qo'yibdi akam mana. Lenovo, nemchi, hol, polik hamma yo'q bor. Kiraska bormi aka bunda? Kiraska Kirillovnichi bilan arqa kapotda jitta joyda. Kirillovnichi oldi, orqa kapotda bor ozgina. Yurganichi? 300 000 yurgan. 300 000 yurgan. Gaz benzin yuramaki? Aka? Motor hada o'yla nima deyapti? Transport yo'q. Bunimiz 1.8 lyuks kondisioner. Nech pul aytyapsiz? 6800 aytyapsiz. Naqd pulga tushib berasiz. Mabodo variant barterlar yo'qmi aka? Yo'q, bankga berib yuboraman aka. Ha, nomerni aytingchi. 97lik. 97lik 974 974 6290. 62 90. 90. Oldini ochib qo'ying aka, orqa oldini. Xo'p. Yopiq aka oldingiz. Xo'p do'stlar, motor holatlarini ko'rib turibsizlar. 1.8 ABS konditsioner hamma yo'q ishlaydi deb aytib o'tyapti akamiz. Balon holatlari tashdi yangi ekan. Orqanichi aka? Xo'p. Gaz balon zapasga shumkalar bo'lgan ekan. Mabodo yoqib qolsa aloqaga chiqa olasizlar. Aka, savdingizni bersin ha? Ma'lumotni berdik, nomerni qo'ydingmi? Yoqib qolsa mabodoga aloqaga chiqa olasizlar mana do'stlar. Anjon mashina bozoridan Gentra Lacetti'larni qo'ydik. Inshaalloh like bosmagan bo'lsanglar, bosib qo'llab-quvvatlab tursanglar, biz har hafta sizlar uchun xizmatda. Sog' bo'lasizlar, o'zingizlarni ehtiyot qilasizlar. O'tkizgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Mana inshaalloh darvoza xizmatlarini ham boshladik. Kimlargadir kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqa olasizlar. O'zbekiston bo'ylab yetkazish, o'rnatish mutlaqo bepul. Garantiyalarimiz bor. Bizni kanaldan desanglar, chegirmalari bor. Ekranda turgan nomerlarda Telegramlarimiz bor musofirdagilar uchun. Sog' bo'lasizlar, darvoza olmoqchilar, yaxshilab ko'rib, tekshirib olishni maslahat beramiz. Bizda garantiya hamma yo'q bor.